Hadis Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın davrida yazılgan. Hadis Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan keyin yazılgan. Unda bo'lgan ekan, bu hadis ishonchi qilolmaydi deydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda biz kitobda hech narsani chala qo'ymadik dedi. Unda bo'lsa hadisga nima ehtiyoji bor? Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, biz Allah'ın rahmeti ve fazli bilan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'daki hadisleri ichidan tanlangan 40 hadis namlıq dersimizni başlaymiz. Ko'pincha kishilar bilgindek va shundaqla bizning xabarimizda bo'lgandek, bizning Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ning hadisi bizning dinimizda, ya'ni islom dinida ikkinchi islomniki manbasi hisoblanadi. Yani Kur'an-ı Kerim bizdeki desturumuz birinci menba bo'lsa, hadis ikkinchi menba. Nima uchun hadis ikkinchi menba degan vaqtda Alloh subhanahu va taolo Qur'on-ı Kerimda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a umumiy shaklda tushirgan. Masalan, namoz o'qinglar deganga o'xshagan, zakot beringlar deganga o'xshagan. Bu umumiy hukmning bayon qilib berish vazifasini Alloh subhanahu va taolo bizning Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a topshirgan. Bizning Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam ana shu umumiy hukmlarni, namozni qanday o'qiydi, zakotni qanday beradi, ro'zani qanday tutadi, hajni qanday qiladi, bu tafsilotlarning hammasini bizga tushuntirgan. Ba'zilarini so'z orqali tushuntirgan, ba'zilarini ish harakati orqali tushuntirgan, ba'zilarini ba'zi sahobalar ba'zi ishlarni qilib kelsa, ma'lum ibodatga aloqador bo'lgan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam ha bo'pti deb tasdiqlash orqali mana shunday tushuntirgan. Bu sababdan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamning tushuntirgan so'zlari olsun, ish harakati olsun va yoki tasdiqi bo'lsin, bu ana shu Qur'ondagi umumiy hukmninki tushuntirilishi, sharhisi. Ko'pincha kishilar bu hadisninki mana shunday haqiqiy ma'nosini bilmasdan, uning arab tilidagi so'z ma'nosiga qarablam, hadis degan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamning so'zi, Rasulullohning so'zi qandaqmi islomning ikkinchi manbasi bo'lsin deydi. Hadis so'z jihatda so'z xabar degan ma'nolar bo'lsa-mu, ammo bu istiloh, ya'ni kasbiy jihatda bizningki hozirgi hadis degan vaqtimizdagi maqsad qilingan ma'nosi bo'lsa, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ninki vahiyga tayinib turib qilgan so'zlari, vahiyga tayinib turib qilgan ish harakatlari, vahiyga tayinib turib boshqalar bir ish qilgan bo'lsa, uni tasdiqlagan iqrorlarini, ya'ni tasdiqlarini ko'rsatadi. Mana bu hadis. Hadis Qur'ondan qolsa bizning dinimizning ikkinchi manbasi. Buning Qur'ondan dalili nima desa, Qur'on Karimda Alloh subhanahu va taolo va anzalna ilayka zikra litubayyina lin-nas deydi. Biz Qur'onni sizga, kishilarga bayon qilib berishingiz uchun tushirdik deydi. Yani Allah subhanahu wa taala Qur'on-ı Kerim'de Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a tushirgan. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın vazifesi nima? Bayon qilib berish. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın qanday bayon qilib beradi? So'zi bilan bayon qilib beradi, sharif bilan bayon qilib beradi, baytin degandek tasdiqlar bilan bayon qilib beradi. Nima uchun? Qur'on-ı Kerim umumiy tushgan, tafsili emas. Tafsili tushundirish vazifasi Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'da. Bunun dalili yuqorqi oyat. Bu nuqtadan hadis Qur'ondan qolsalam bizning dinimizniki ikkinchi manbasi. Undan boshqa Qur'on-ı Kerim'de Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın so'ziga agish kerak ekanligi va shundaqla kimki Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a agashgan bo'lsa, Allohga agashgan bo'lganligini bildirgan nurg'un oyatlar bor. Masalan, qul atiulloha va atiur rasul. Ya Muhammed, ular aytqinki, Allohga itoat qilinglar va Allohning payg'ambari elchisiga itoat qilinglar. Va shundaqla yana bir oyat Alloh taolo kimki elchiga itoat qilgan bo'lsa, Allohga itoat qilgan bo'ldi deydi. Ya'ni Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ning so'zlariga itoat qilgan bo'lsa, Allohga itoat qilgan bo'ldi deydi. Bu Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamning ilohlik o'rniga ko'targanlikmi? Undaq emas. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ninki bizga dinni o'rgatish uchun qilgan so'zlari, ish harakatlarininki din bo'lganligi uchun Allah subhanahu wa taala Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ning hadisining o'rnini ko'rsatish uchun kimki elchiga itoat qildi ekan, Allohga itoat qilgan bo'ldi degan bu oyatni nozil qilgan. Va undan boshqa Allah subhanahu wa taala Qur'on Kerimda fala va robbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Alloh bilan qasam. Yani sizin Rabbiniz bilan qasam deb Allah subhanahu wa taala ta'kidlab turib deydi-ki, ular o'z orasida yuz bergan ishlarga sizni hukm qilg'izmoqchilik mu'min bo'lolmaydi deydi. Ya'ni Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ning hukmiga rozi bo'lmoqchilik va shundaqla Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ning hukmi qarta qalbimizda hech qanday bir siqilish bo'lmoqchilik, ular mu'min bo'lolmaydi deydi. Bu Allohning oyati, Qur'on Karimda bor. Va shundaqla yana bir oyatda Allah subhanahu wa taala va ma kana lil mu'minin va la mu'minatin idza qadallohu va rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bir mu'min erning, mu'min ayolninki Allah ve Allah'ın elçisi Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam bir ishga hukm chiqargan bo'lsa, uni ixtiyorli bo'lmaydi deydi. Demak, bu yerda Allohning hukmi, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamning hukmida, Qur'on Kerimda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamning hukmining bir shariat manbasi ekanligini bizga bayon qilib berdi. Masalan, ba'zilar deydi, halol harom qilganini Alloh deb. Qur'on Kerimda va la yuharrimuna ma harramallohu va rasuluhu deydi. Ular, ya'ni urushga tegishlik bo'lgan ahli kitoblar kimlar desa, ular Alloh harom qilganini harom deb qaramaydi va Allohning elchisi harom qilganini harom deb qaramaydi deydi.
Demek Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'nınki bayan qilib bergan sözler olsun, bir narsani haram qilish olsun, yani Qur'onni kelmagan bir narsani haram qilish olsun, va shundaqla halol deyish olsun, buning hammasi Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ning vahiyiga tayangan, Allohdan kelgan vahiyiga tayangan sözleri. Bu sebepten Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'nınki sözleri, hadisi o dinimizningki ikkinchi manbasi hisoblanadi. Lekin shundaqdimi bugungi kunimizda hadis qarta kishilarning tushunchasi aniq bo'lmag'achqa. Ya'ni hadisni birisi hadis degan vahiy emas desa, rost shunda Qur'on vahiy, hadis degan vahiy emas deb shundaq ikkilinib qolgan ahvolda bo'lg'achqa, ya'ni umum musulmonlarningki diniy tushunchi tuan bo'lg'achqa, hadisni inkor qilguvchi bir bo'lak kishilar, ya'ni ozg'un kishilar o'zininki ozg'un aqidalarini, ozg'un qarashlarini aramizga tarqatyotdi. Shundaqla bizning sodda musulmonlarimiz qator bir qancha e'tirozlarni tarqatyotdi. Amaliyotda bu e'tirozlar mayli naqliy nuqtadan qarayli, mayli aqliy nuqtadan qarayli, bu putrab turolmaydigan e'tirozlar. Masalan, bugungi kunimizda hadis inkorchilariniki aramizga tarqatayotgan eng mashhur e'tirozlarning birisi qaysi desa, Alloh taolaning Qur'on karimidagi "Ma farratna fil kitab." Biz kitobda hech narsani chala qo'ymadik degan bu oyatni dalil qiladi. Ya'ni Alloh taolo Qur'on karimda biz kitobda hech narsani chala qo'ymadik dedi. Unda bo'lsa, hadisga nima ehtiyoj bor? Va shundaqla Alloh taolo Qur'on karimda "Va nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay." Biz sizga kitobni hamma narsani bayon qilib beradigan holatda tushirdik, nozil qildik dedi. Unda bo'lsa, Qur'on karim hammani bayon qilib bersa, kitobda hamma narsa bo'lsa, hadisga nima ehtiyoj bor? Desa, islomiy tushuncha tuan bo'lgan musulmonlar buning qarta ikkilinib qoladi. To'g'ri, Qur'on karimda hamma narsa bor desa deb. Amaliyotda bu dalil meli aqliy jihatni o'ylayli, meli naqliy jihatni o'ylayli xato. Amanda bir hikoya vaqalik ism kelib qoladi. Yevropa ellariga ma'lum bir olimlar, da'vatchilar bir da'vat qilib boradi ekanda. Da'vat qilib berib, oshxonaga tomoq yeyilib kiradi ekan. Kirgandan keyin shu yerdagi Hristiyan poplardan da shular ma musulmonlarni bir mat qilib boqayli deb oshxonada tomoq yeyotgan musulmonlarniki da'vatchilarning qashig'iga kelib Qur'on karimda Alloh taolo hamma narsani tafsiliy bayon qildik dedi. Shunda emasmi deb so'raydi ekan. Shunda Qur'on karimda hech narsani chala qo'ymadik dedi. Shunda emasmi? Shunda dedik. Unda bo'lsa, "Ma tomoqni qanday aytdi? Qur'on karimda menga tabiringlar" deydi ekan. Amaliyotda hadis inkorchilarning qo'ygan dalili shunga o'xshaydi. Andan keyin bular nima deydi ekan desanglar, "To'g'ri, bu Qur'on karimda bor" deb kuchni chaqirib, oshpazni chaqiring deydi ekan. Oshpaz kelgandan keyin Alloh taolo Qur'on karimda "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Agar bilmasanglar, zikr ahlidan so'rang degan. Mana shundan so'ng tomoqni qanday aytilganligini Qur'on karimning buyrug'i shu. Demak, bu Qur'on karimda bor deb tushuntirib qo'ydi ekan. Hadis inkorchilarning nurg'ulg'an masalalarni, hukmlarni bu Qur'onda yo'q. Qur'onda hech narsani chala qo'ymagan. Hadisda bo'lgan ekan, bunga amal qilmaymiz deydi. Vaholanki Qur'on karimda hadisga amal qilinglar deydi. Rasulullohga itoat qilinglar deydi. Shunga bu Qur'on karimda bularningki bu birinchi e'tirozi bo'lgan Qur'on yetarlik degan dalili naqliy jihatda biz yuqorida o'qib o'tgan oyatlarning hammasi naqliy jihatda dalil bo'la oladi. Ya'ni Alloh taolo Qur'on karimda kimki elchiga itoat qilsa, Allohga itoat qilgan bo'ldi dedi. Va shundaqla "Va ma atakumur rasul fakhudu va ma nahakum anhu fantahu." Allohning elchisiga nimani bersa, nimaga buyursa, uni ching tutinglar. Nimadan cheklagan bo'lsa, uningdan yaninglar dedi. Buningdan uchuq oyat bo'lamdi hamda. Va shundaqla Alloh subhanahu va taolo "Qul atiulloha va atiur rasul." Ey Muhammad, ularga aytqinki, Allohga itoat qilinglar, Allohning payg'ambariga itoat qilinglar dedi. Qur'on karimda dedi buni. Bu deganlik nima gap hamda? Rasulullohning hadisiga itoat qilinglar degan gap. Buningdan uchuq bir oyat bo'lmaydi. Aqliy jihatdan qaraydigan bo'lsakmi, Qur'on karimga hadissiz amal qilib bo'lmaydiganligini ko'ralaymiz. Masalan, Alloh taolo Qur'on karimda "Aqimus solat" dedi. Namoz o'qinglar dedi. Namozni qanday o'qiymiz? 1 rakat o'qamdik, 2 rakat o'qamdik. Namozning rakat soni Qur'on karimda bormi? Namozni qanday vaqtda o'qiymiz? Namozning vaqti bormi? 5 o'qamdik, atdeganda o'qamdik. Bu hukmlarning hech qaysisi Qur'on karimda yo'q. Alloh taolo Qur'on karimda umumiy shaklda namoz o'qinglar dedi. Uni bayon qilib berish vazifasini Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamga topshirdi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam amaliy ko'rsatish orqali bizga namoz o'qishni o'rgatdi. Ana shu hadisi bo'ldi. U hadisga amal qilish orqali biz Allohga ibodat qilamiz. Ammo bu hadisni inkor qilganlar qanday qildi? Birisi 3 vaqt deydi namozni. Masalan, bizning aramizdan chiqqan ba'zi zindiqlar bor, hadis inkorchilar. Namozni qancha vaqt deydi? 3 vaqt deydi. Ammo turklarning ichidan chiqqan hadis inkorchilar shu, ular 5 vaqt deydi. Ammo Misrdagi ba'zi hadis inkorchilar shu, namoz deganning vahi yo'q. Qatim soni yo'q. Qachon Allohni aslasak, Allohga ibodat qilgimiz kelsa, shu vaqtda o'qiymiz deydi. Demak, bular kallamiz bo'yicha islomga amal qilmaymiz degandan keyin ular bir narsaga kelinmaydi. Bir narsaga ittifoq kelinmaydi. Har xil narsalarga o'zining xiyoli bo'yicha amal qilib boqadi. Oxiri chiqandi, oxiri chiqmaydi. Alloh taolo dinni shunday tashlab qo'yamdi. Namoz o'qinglar deb qo'yib, bayon qilib bermay. Zakat beringlar deb qo'yib, uni bayon qilib bermay. Haj qilinglar deb qo'yib, uni bayon qilib bermay. Alloh taolo dinni shunday tashlab qo'yami? Aslo mumkin emas. Ya'ni aqliy jihatdan o'ylasakmi, buni qabul qila olmaydi. Masalan, haj deymiz, umr deymiz. Hadissiz hajni qanday qilamiz? Qur'on karimda faqat "Valillahi alan-nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Alloh yo'lida haj qilinglar deb buyurib qo'ydi Alloh subhanahu va taolo. Ammo qanday haj qilamiz? Yastavob qilishning dalili nima? Safa Marva o'tirisida yurishning dalili nima? Bularning hech qaysi yo'q. Hadisni inkor qildik degan gap, butun haj faoliyatining hammasini inkor qildik degan gap. Aqliy jihatdan bir odam hadissiz islomga asla va asla amal qilolmaydi. Chunki Qur'on karimdagi oyatlar umumiy. Uni tushuntirib beradigan hadis. Endi ikkinchi e'tirozi bu hadis inkorchilarininki. Hadislarning ichidan zaiflari bor. Unda biz qolganlarga qanday ishonch qilamiz? Bu hadis degan sahih zaif tursa, buni qanday farqlantiramiz deb. Alloh subhanahu va taolo o'zining dinini saqlashga ega bo'lgan.
Qur'on Karimda Alloh taolo Qur'onni saqlaymiz dedimi? Qur'onni saqlaymiz degandan keyin u Qur'onning sharihisi bo'lgan hadisni saqlaydi. Hatto Qur'on tushgan arab tilini saqlaydi. Agar arab tili butunlay o'zgarib ketsa, Qur'onni saqlagan bo'lamdi? Bo'lmaydi. Hadisni saqlamagan bo'lsa, Qur'onni saqlagan bo'lamdi? Saqlagan olmaydi. Chunki namozga buyurgan oyatni saqlab, namozning qanday o'qishni o'rgatadigan hadisni saqlamasa, yana namozga buyurgan oyatni saqlagan bo'lmaydi. Bu sababdan Alloh subhanahu va taoloninki Qur'onni saqlaymiz degan hadisni saqlagan. Amaliyotda qaraydigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo Qur'on Karimni Hazrat Abu Bakrning davrida, Hazrat Abu Bakrning qo'l orqali jamlashga boshlab Qur'on Karimni saqlab qoldi shundaqmi? Dal shuningdek Alloh subhanahu va taolo hadisni Imom Buxoriy, Imom Muslim o'xshash kishilarni chiqarish orqali, hadisning sahih bilan zaifni ayirish orqali Alloh subhanahu va taolo buni saqlab qolgan. Hadisning sahih, zaif deb ayrilganligi hadisning ishonchsiz ekanligi emas, ishonchli ekanligini bildiradi. Demak, olimlarimiz ana shunday inchik tekshirishlarni qo'ydiki, yolg'on bilan, haq to'qvog'ini bilan to'qvamaganni ayira olamiz. Bu hadisga shubha keltirishga emas, hadisning ishonch ekanligiga bir dalil. Jamiyatimiz qarab qaradigan bo'lsak, jamiyat saxta pul bor shundaqmi? Hamda saxta pul bor deb rost pulga ishonch qilmay yashamdik masalan. Ayriydigan mashina bor undan. Hamda hadisning qarashlarimi demak, zaif hadis bor deb hadisga amal qilmaymiz degani xuddi jamiyat saxta pul bor, pul xarjlamaymiz deganga bir o'xshash narsa. Xuddi saxta pulni ayriydigan mashina bo'lgandek, bizningki hadislarimizningki sanadi va, ya'ni hadislarni naql qilgan kishilarningki hammasining tarixi va, kim ekanligi va, yana kirib hadisni Ahmadaxun, Samadaxun naql qilmaydi. Kim naql qildi hadisni? Shu hadis bilan shug'ullangan hadis olimlari naql qiladi. Mesela bugün günümüzde hadisini kim koydu? Ehl-i ilimler koydu. Bu Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın devrinde tatmışına kelgan. Hem sahabeler hadis nakil kılmaydı. Hadisler meşgul olan sahabeler var. Ve yazışlar meşgul olan sahabeler var. Şulardan ulanın şagirdi bu şekilde hemmisi mağdur. O hadis nakil kılan kişilerin hemmisinin tarihi var. Demek hadisinin işencelik ve işencisiz meselesi bu ayrılıp boğan, hal kılınıp boğan mesele. Üçüncü itirazı hadis inkarçılığının qaysi hadis anla? Hadis Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın devrinde yazılmagan. Hadis Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan keyin yazılgan. Onda boğan iken bu hadis işence kılınmaydı. Bu ameliyatda hadis inkarcının en aciz itirazı. Bu ulanın cahilliği. Vahalanki hadis Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın devrinde yazılgan. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın devrinde Sahifetus Sadiqa deydigan hadis sahifeleri var idi. Abdullah ibn Amr'ninki ve şundaqla başqa sahabelarning hadis yazgan sahifeleri var idi. Keyin kelgan İmam Buxoriy deymiz, İmam Muslim deymiz, bular hadisni yazmadı. Ana şundaq sahifelerdeki hadis yadılgan hadis qarilerden hadisning hammasini bablarga verib, ma hadis taharatla alaqadar ekan, ma hadis namazga alaqadar ekan deb uni bablashtirib bir kitap qilgan. Amma hadis Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın devrinde yazılgan. Bunda desek hadisin karşılığı bunda bir hadis yani aldığımızga taşlaydı. Qanday desanglar, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan naql qilgan hadisda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam qanday bir odam mendan bir hadis yazgan bo'lsa, uni o'chirvason, men hadis yazmanglar degan. Bu ishonchli hadis. Bu hadisni hadis inkor qiluvchilar o'zi hadis ishonmaymiz deb turib, o'sha hadisni naql qiladi. Vaholanki hadisni hadis bilan bir yerga akab turib tushunmagan vaqtida, xuddi oyat bilan bir yerga akab turib tushunmasak zidlik Kurangandek zidlik qiladi. Qur'on Karimda nurg'unlagan oyatlar namoz o'qinglar deb. Hamda Qur'on Karim yana fawailul lil musallin, namoz o'quvchilarga vaylun degan do'zax va degan oyat bordi. Hamda mush oyatni naql qilib kelganda namoz o'qimaymiz desa to'g'rilamdi. Dal shunga o'xshagan bir hadisni tutiblam hukm chiqarsa, bu masalaga umumiy qaramaganlik qiladi. Bir parchasini ko'rib o'zining maqsadini ishga oshirish uchun qo'ygan dalil edi. Hamda biz buni qanday tushunamiz unda bo'lsa? Rasulullohninki menda hadisni yozmanglar. Kim menda hadis yozgan? 3 rasul degansa qanday tushunamiz? Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamninki bu hadisi tunji qatim vahiy tushgan vaqtida deyilgan. Ya'ni Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam arqa vahiy tushishga boshlagan vaqtida sahabalar vahiyni yozgan va shundaqla u vahiyni shalab bergan Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamning so'zlarini yozishga boshlagan. Bu vaqtda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam mendan vahiydan boshqa bir narsa yozgan bo'lsang, uni o'chirib etinglar. Ya'ni Qur'ondan boshqa bir narsa yozgan bo'lsanglar, uni o'chirib etinglar degan. Ammo keyin vahiy yozuvchilari bekitilib, ayilib bo'lgandan keyin Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam ma'lum bir sahabalarga hadis yozishga ruxsat qilgan. Shunga olimlar bu ikki hadisni birinchidan bunun vaqt farqi bor. Hadisni yozishni cheklagan hadis bo'lsa, Beslivida Qur'on yangi tushishga boshlagan vaqtida, vahiy katiblari bekitilmagan vaqtida Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam hadis bilan Qur'on olishib ketmasin deb hadis yozishni cheklagan. Keyin Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam ba'zi sahabalarga hadis yozishga yo'l qo'ygan deydi. Bu vaqtda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan bunda bir hadis naql qilindi. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan anglagan hamma gapni yozgan sahabitdi. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam nimnis yozatdi. Ba'zi sahabalar bu inkor qilgan. Rasululloh ba'zi xushalligini so'zlaydi, ba'zi ochiq qolgan so'zlaydi. Hammani yozamsa deydi. Abdullah ibn Amr bu gapni Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselamga yetkazdi. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam deydi: "Uktub, yoz. Alloh bilan qasamki, mening og'zimdan faqat haqiqatlar chiqadi" dedi. Hamda hadis inkarchilar baydan hadisni keldi, dalil qilib. Bu hadis nima deydi? Bu ikki hadisni bir-biriga zid üstüramdi. Amaliyotda zid emas. Avvalo degan hadis ishonchli hadis, sahih hadis, ammo ilgari Qur'on orqa-marqa tushayotgan vaqtda deyilgan hadis. Keyin vahiy katiblari bekitilib, Qur'on bilan hadis olishib ketmaydigan holat kelgandan keyin Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam mana shunday sahabalarga yozishga ruxsat qilgan. Natijada Abdullah ibn Amr
Aslinki Sahifatu Sadiqa deydigan sahifasi bo'lgan. Onundan boshqa Samura ibn Jundub radhiyallohu anhuning sahifasi bor edi. Onundan boshqa Jabir ibn Abdullahning hadis yozgan yozmasi bor edi. Shunga bu yerdagi hadis inkarchilarninki hadis payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamdan 500 yil keyin yozilgan degan gapi puttirab turolmaydi. Dalili biz yuqorida degandek hadislar payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam davrida yozilishga boshlagan. Hamda hadis inkarchilarninki 5-e'tirozi bo'lsa, hadisda aqlga zid mazmunlar bor deydi. Ya'ni ba'zi hadis kelgan mazmunlarni aqlga zid deb qarab hadisni inkor qiladi. Hamda insonning aqli bilan hadis zidlashamdi. Bu savolning o'zini Qur'onga qo'yishga to'g'ri keladi. Qur'on bilan insonning aqli zidlashamdi. Bu savolning to'g'ri javobi Qur'on bo'lsin, hadis bo'lsin, insonning aqli bilan zidlashmaydi. Ammo Qur'on bo'lsin, hadis bo'lsin, uningda insonning aqli yetmaydigan masala bor. Insonning aqli yetmaydigan masala, o ayrim masala, zid masala, ayrim masala. Masalan deylik, Qur'on Karimda tamoq yemanglar degan oyat bo'lgan bo'lsa, bu aqlga zidmiz demasmi? Zid. Ammo Qur'on Karimda bunda bir oyat yo'q. Ammo biz tushunolmaydigan, aqlimiz yetmaydigan masala bor. Biz buni aqlimizga zid deb tushunib olsak, bununla amal yo'q. Chunki bunda masala hadisda emas, Qur'ondan bor. Masalan, Isro Mi'roj vaqasi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning bir kechida Makkadan Falastin görüp Mescid-i Aqsa'dan osmonga chiqqan vaqaligi. Bu aqlimizga zidmi? Aqlimizga zid emas. Aqlimiz buni tushunmaydi, yetmaydi. İnkar qilamdiq? Yo'q. İman aytimiz. Chunki biz g'aybga iymon etgan kishilar. Shunga o'xshagan hadislarmi bizning aqlimiz yetmaydigan masalalar bor. Shunga bularning bu e'tirozimi puttirab turolmaydi. 6-e'tirozi, ya'ni hadis inkarchilarininki hadisni inkor qilishdagi bizga tashlagan shubhisi va e'tirozning 6-si bo'lsa, hadislar orasida zidliklar bor. Shunga hadislar ishonchisiz deydi. Amaliyotda ular hadisni tushunmaydi. Tushunmagachga hadislarni bir-biriga zid qilib qo'yadi. Amaliyotda hadisning qashda hadis va oyatning qashda oyat va. Biz oyat bo'lsin, hadis bo'lsin, hammasini bir butun tushungan vaqtida undan keyin u yerdagi zidlik yo'qaydi. Unda bo'lmaydi ekan, uning vaqt farqiga diqqat qilmaydi ekanmiz. Sababi nuzul, ya'ni oyatning tushirish sababiga, hadisning dili sababiga diqqat qilmaydi ekanmiz. Bu yerda zidlik borda kes qilib qolamiz. Xuddi payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamni yozib qarasak, 5-da payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning deglik, Qur'onni boshqa narsani yozmanglar deglik. Keyin yoz, mening ig'zimdan haqiqatan boshqasi chiqmaydi deglik. Bu ikkisi zidda ko'rinadi. Amaliyat zidmi? Zid emas. Vaqt farqi bor. Va undan boshqa masalan Makka fathiga vaqtda Yamandan bir kishi kelgan. Bir kishiga payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamdan hadis yozib berishni talab qilgan vaqtda payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam odamga hadis yozib beringlar degan. O Rasululloh biz cheklagan-ku, bu vaqt masalasi. Keyin Rasululloh hadis yozishni yo'l qo'ygan va ma'lum sahobalarga hadis yozishga ruxsat qilgan deymiz. Shunga bu e'tirozimi puttirab turmaydi. Hadis inkarchilarninki mana mushu va mushuning o'xshagan ba'zi bir shubhi va e'tirozlari va amaliyotda bu e'tirozlar har bir odam insof bilan qarab boqadigan bo'lsa, bu puttirab turadigan e'tiroz emas. Hadis inkarchilari qarta ba'zi bir islomni yangi tushungan, islomiy ilmi asosi kuchli bo'lmagan kishilar aslida oldinib ketadi. Amaliyotda hadis inkarchilari agar insofliq bo'lsa, ilmga hurmat qiladigan bo'lsa, hadis inkor qilish orqali islomga amal qilib bo'lmaydiganligini tushunib yetalaydi. Shunda tushunib turibmi, hadisni islomdan ayirishga tirishish bu kishilarni islomdan chiqarish, Qur'onni inkor qilishga undashdan boshqa narsa emas. Chunki Qur'on Karimda hadisga amal qilinglar deb. Atiulloha va atiur rasul. Alloh kitob qilinglar, Allohning elchisi kitob qilinglar deb. Unda boshqa yuzlarcha oyat bor. Shunga hadisni inkor qilish Qur'onni inkor qilishga olib boradi. Shunga bu haqda islomiy ilmi yangi bo'lgan qarindoshlarimiz o'zini mushu hadis ilmini o'qish orqali ham taraqqiy qilish kerak. Ammo hadis inkor qilishda ching turib olgan kishilar bo'lsa, ya'ni tushunib turib ching turib olgan kishilar bo'lsa, bular islomga dushmanlik qilgan kishilar bo'ladi. Va shundaqla hadisni inkor qilish deganlik bizni iymondan chiqarib tashlaydi. Nima uchun desanglar, hadisni inkor qildi degan gap namozning rakat sonini inkor qildi degan gap. Namozning vaqtini inkor qildi degan gap. Kabening atrofida 7 qatam tavob qilishni inkor qildi degan gap. Haj qilish faoliyatlarini inkor qildi degan gap. Haj qilinglar degan buyruqni inkor qilish bilan haj faoliyatlari ichidagi farz amirlarni, farz buyruqlarni inkor qilish o'tirisida farq yo'q. Namoz o'qinglar degan buyruqni inkor qilish bilan namozning rakat sonini inkor qilishda hech bir farq yo'q. Bu sababdan hadisni inkor qilish Qur'onni inkor qilishdir. Hadisni inkor qilgan vaqtida bu yerda qanday masala kelib chiqadi desanglar, islomga hamma odam o'zining xayoli bo'yicha amal qiladigan. Bu shunday qalaymaqanchilik kelib chiqadi. Va shundaqla islomni o'z xohishi bo'yicha amal qiladigan, bu shunday qalaymaqanchilik kelib chiqadi. Shunga hadis inkorchilarning eng beshiga, balkim nurg'un soddiq kishilar tushunmasligi mumkin. Eng beshiga din dushmanlari tushungan bo'ladi. İslamni qanday yo'q qilinmagan vaqtda Qur'onni inkor qilinmaydi. Chunki musulmon Qur'onni inkor qilib turib musulmon bo'lmaydi. Ammo hadisga shubhi tashlash orqali Qur'onni xato tushunishdan, ixtilofli, farqli tushunishni saqlab turadigan shu Qur'on bo'lgan hadisni inkor qilib, ondan keyin islomni yiqish uchun hadisni inkor qilish fikri o'tirib chiqqan. Biz boshqa darslarda so'zlab o'tdik. Hadisni inkor qilish fikri payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam davrida azroq bosh ko'tarib yo'qolib ketgan. Keyin asosan bosh ko'tarmagan. Chunki azroq islomiy ilm odam buni qabul qilmaydi. Ammo eng oxirgi davrga kelgan vaqtda shu Hindiston ishg'oliyat davrida Angliya shu hadis inkor qilgan kishilarni Ahmad Qodixonni qo'llash orqali musulmonlarga zarba berish, orasida ixtilof terishni maqsad qilib, mush iqimni kuchlantirgan va shundaqla qo'llagan. Endi bugungi kunimizda nima bu fikr o'tirib chiqib qoldi?
Nima uchun? Bu vaqtda har bir aql egasi uyg'oq kishilar o'ylab baqish kerak. O'ylab baqinglar. Bugungi kunimizda bir odam dinga ishonmasin ma'qul. Ammo Uyg'ur millatininki birlikka naqadar ehtiyojli ekanligini bilish kerak. Mana shunday bir paytda vatanda ana shu nurg'un kishilar o'ltirilyotidi, turmaga solinyotidi. Mana shunday paytda ma'lum kishilar o'tirg'i chiqib vaqtini, iqtisodini sarf qilib, hadis inkor qilishi, o'tirib tashlashi. Bu nimadan darak beradi? Har bir aql egili o'ylab baqadigan bo'lsa, ma chet elda qolgan bir uch musulmonlarni, Uyg'ur musulmonlarni har xil ixtilofga selib, bularning dinini buzib, ularni yo'ldan chiqarishni maqsad qilibdi. O'zaro suqrashqa selib, mushundaq bir siyosiy g'araz bor ekan deganni ko'ralaydi. Shuning uchun bu hargizmo tasaddibiy bo'lib qolgan ish bo'lmasligi mumkin. Bugungi kunimizda vatanimizda bizning xalqimizni dinni yandirish uchun har xil usullarni qo'llanadi. Chet elda bo'lsa, yumshoq vaslarni qo'llanadi. Ba'zilari milliy madaniyatni oldiga chiqib turib, diniy kimligimizni bostirishga harakat qilgan bo'lsa, ba'zilari biz Qur'onga amal qiladigan kishi deb hadisni inkor qilib, Qur'onni hadisni ajratib, musulmonlarni ruhsiz jasadga o'xshash shunday holat keltirish uchun suiqasd bo'lish ehtimoli intayin yuqori. Shunga buning qarta har bir musulmon nihoyat o'yg'oq bo'lishi kerak. Hargizmi bularningki safsatlarga aldanmaslik kerak. Hargizmi o'zini aldamaslik kerak. Chunki din Allohning dini. Alloh taolo qandoq o'gininglar degan bo'lsa, shundoq o'ginimiz. Kimga ergashinglar degan bo'lsa, shunga ergashimiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni o'zining dinida mustahkam qilsin. Inshaalloh biz bu dinga darslarimizda payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning hadislarini o'rganamiz. Ya'ni o'zimizning din o'rganish uchun payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning hadislari uchun tanlangan 40 hadis darsimizni boshlaymiz. Bu darsni ko'rgan, anglagan qarindoshlarimizning hammasi buni bir tabliğ shaklida emas, dars sifatida qo'lga qog'oz qalam elib, hadis degan nima va undan boshqa kallasiga taqashgan va shundaqla xotir qoldirishga tegishli bo'lgan mazmunlarni xotir qoldirib yezib menishni hammaga tavsiya qilaman. Alloh subhanahu va taolo bu darsimizni hammamizga manfaatli qilib bersin. Muhammedur Rasulullah